Assalomu alaykum, Andijon turizm xizmatlari. Eshitishadi, Chinor Somon yoniga keluvdik, obyektga, xonadonga. Mana tanlovga ulangan oshxona yog'lama ulangan degan ma'na toshib. Oshxonasi bu yoqda. Kelib ochib yurgizib beryapti ismi yog'lar. Qaynar suvni quyib turamiz. Bu yoqda troslarni soldik. Yog'lar kelyapti, qaynar suvni quyib turinglar. Andijon tros xizmatlari. Hozir suv quyib tekshirib beramiz. Hozir mana suvlarni quyib tekshirib berdik. Ro'mollar quyib nima qilib kelyapti. Andijon tros xizmatlari. Andijon tros xizmatlari reski qo'yib yuboring. Mana oshxonasini qo'yib tekshirib beryapmiz. Ketdi. Ketdi. Tekshirib berdik, ochib yurgizib berdik. Andijon turizm xizmatlari 24 ga 7 xizmatingizdamiz. Tagi telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz.